Ikki qavatli kottej sotiladi. Umumiy maydoni 2-3 sotixdan iborat, lokatsiyasi Buxoro shahar Udurg'ini hududida joylashgan. Ketdik, birma-bir bittasini ko'ramiz. Tayyor kottej. Xo'p, uchastkamiz ikki qavatdan iborat, azizlar. Штукатурка под мая qilingan, fasadlari tayyor, зелёный zona, barbekyu zonasi ham mavjud. Ikkita bemalol avtomashina kiradi, azizlar. Xo'p, ichkariga kiramiz. Тонировка qilgan, vitrajlari до пола, azizlar. Xo'p, birinchi qavatimizga zal. Vitrajlari до пола. Лестница tagiga санузел. Xo'p. Ha, ana bu yer zal ekan, katta. Va uchinchi xonamiz mavjud. Oshxona, azizlar. Oshxonada chiqish bor ushbu hovlichamizga. Havo aylanishi uchun bemalol hovlicha qo'yilgan, azizlar. Xo'p, ana endi ikkinchi qavatga chiqamiz. Ikkinchi qavatni ko'ramiz. Лестница si chiroyli, xol qilgan. Katta bu yerga lyustra bo'ladi. Kottejimiz plitali, ikkinchi qavati bollorli. Xo'p, birinchi katta xona, romlari до пола, санузел va yana ikkita спальни mavjud. Umumiy 5 ta yashash xonasidan iborat. Lokatsiyasi Udurg'i. Ana toza havoni qarang. Manzara. Manzarani qarang. Asosiy havosi toza bu yerga. Azizlar, lokatsiyasini yana bir aytib o'tamiz. Buxoro shahar Udurg'i, ya'ni Yangi O'zbekistonning 6-mikrorayon orqa tomonidagi qishloqchamiz, namunali kottejlar, Udurg'ini namunali kottejlarni orqa tomonga joylashgan, umumiy maydoni 2,3 sotixdan iborat. Yana bitta podvallik ham bor. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 65 ming dollar va albatta kichkina зазор chasi bor. Telefon qilinglar, baraka qilinglar. Всех от души уважаю, премиум mulk.